o'zi eng katta zulm kufr va shirk odam o'zi kofir bo'lib mushrik bo'lib yana boshqalarni kofir bo'lasan deb majburlab majburlash ham qanchalik olovga yoqish darajasigachalik majburlash rahm qilmasdan bu bunchalik narsa tug'yon bo'lmaydida hayotda o'zi o'sha odamlar haqida aytyapti mo'min mo'minalarni fitnalantirib dinidan qaytargan odamlar keyin tavba qilmasa ularga qattiq azob bor deyapti shuni oyatni tavsirda saraflar aytganki subhanaka degan ey robbim seni poklayman qanchalik halimsan odam o'ldirib yoqib shirkka kufrga odamlarni chaqirgan odamlarga ham tavba eshigini alloh taolo ochib qo'yganligi biz odamlarga qo'yib bersa jannatga faqat men kirsam degan tushunchaga borib qolamiz arobiy aytganday bir arobiy masjidga kirib aytgan sahobalar bilan rasululloh o'tirganlarida wa va vala tarham mani ahada ey ollohim men bilan muhammadni rahm qil boshqa hech kimga rahm qilma degan rasululloh aytganlarki deganlar sen keng narsani tor olyubor degan allohni rahmati juda ham keng unga jannatga hamma odam kirsa nima xohlasa olloh bersa ollohni mulkidan zarracha ham kamayib qolmaydi hech kim bir biriga xalaqit qilmaydi u joyda jannat shunaqangi kengki birorta odamga birovni narsasi mana menikini olib qo'ydi degan narsa bo'lmaydi lekin inson shunaqa yaratilgan ekan va olloh aytyaptiki odam ana shunday yaratildi ya'ni baxillik man meniki bo'lsin degan tushunchada yaratilgan odam nima bo'lsa menga bo'lsin birinchi borib kirib olsam borib turib samolyotga minmoqchi bo'lsa avtobusga minmoqchi bo'lsa birinchi minib olsada mingandan keyin uchta samolyot bo'ldi bu yoqdagilar <laughs> qolib <laughs> <laughs> ketsa ham mayli samolyot to'xtagandan keyin birinchi tushib olsada tushgandan keyin mayli quflanib qolsa ham mayli samolyot nima bo'lsa bo'lsin alhamdulillah biz tushib oldikku deyiladi ya'ni odam shunday yaratilgan buni qur'on bizga mana shu qalblarni ochadi bag'ri keng bo'lishga chaqiradi bu narsani birinchi o'rinda ollohni tanish bilan bo'ladi bu narsa olloh shunday zotki tavbani qabul qiladigan bandalarni tavbasini qabul qiladigan yomonliklarni avu qiladigan zot sayyiotlarni kechiradigan zot ya'ni insonni olloh gunoh qiluvchi qilib yaratdi biz farishta emasmiz odamlar bunday <mimly> qarasangiz bir xil odamlar o'zidan farishta yasab oladi go'yoki bu odam farishtada qolgan odamlar gunohkor falonchini eshitganmisan nima qilganingni eshitdingmi u palonday qilgan u pistonchi palonday qilgan palonchi palonday qilgan butun odamlarga hammasiga unda kitob ochilgan u odam nima qilyapti ajratadi yoqlik buyog'li qilib yani odam avvalambor o'zini o'ylashi kerak odam sayyoatlar kimda yo'q hech yomonlik qilmagan kim bor faqat yaxshilik qiladigan kim bor rasululloh aytganlar vallohi bikum agar gunoh qilmay qo'yganlaringda edi olloh sizlarni ketkazib o'rnilaringga boshqa bir qavmni olib kelardi ular gunoh qilib tavba qilardi olloh kechirardi degan ya'ni, yani ha, kireyken, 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 bu degani ha gunoh qilish kerak ekan gunoh qilmasa bo'lmay ekan degani emas bu tabiatimiz shunaqa biz inson tabiatini bilish kerak biz gunohkor bandamiz inson gunoh qiladi tavba qiladi lekin gunoh qilib davom etadigan emas shaytondan farqimiz shu yerda jinni shaytonlar gunoh qiladi tavba qilmaydi ular o'sha o'zini gunohida davom etadi olloh subhanava taolo mana shunday eshiklarni ochadi va yafu va sizlar nima qilayotganliklaringni olloh biladi